Assalomu alaykum kitobsevar kitobxonlar. Ohangaron shahar axborot kutubxona markazi sizlarga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, shoir, tarjimon Shavkat Rahmonning hayoti va ijodi haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Shavkat Rahmon 1950-yil 12-sentyabrda O'sh viloyatining Qorasuv tumaniga qarashli Pomir mahallasi xizmatchi oilasida tug'ildi. 1966-yili o'rta maktabni bitirgach, qurilishda, viloyat bosmaxonasi va gazetasida ishladi. 1978-yilda Rangin lavhalar nomli birinchi she'riy to'plami nashr etildi. Shundan so'ng Yurak qirralari, Ochiq kunlar, Gullayotgan tosh, Uyg'oq tog'lar, Xulva kabi qator she'riy to'plamlari bosib chiqildi. Shavkat Rahmonning o'z qo'li bilan tayyorlagan, ammo vafotidan keyin nashr etilgan saylanmasini ko'zdan kechirsangiz, butun ijod davomida yaratilgan sara asarlari, qator xastalik damlarida bitilgan so'nggi she'rlariga ham duch kelasiz. Eng oxirgi she'rlaridan birida: "Ayt ey xasta bulbulim, O'shga qachon yetamiz? Yashil bog'lar sarg'ardi, mag'iz bo'ldi gujumlar" deya ma'zum satrlar bitadi. U uzoq davom etgan og'ir xastalikdan keyin 1996-yil kuzida 47 yoshida olamdan o'tdi. Aziz kitobxonlar, shoir haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, Ohangaron shahar axborot kutubxona markaziga tashrif buyuring.